Ko'pchilik Tailandda dam olish qimmat deb o'ylar ekan. 10 kun Tailandda dam olish men va ikkita o'rtog'imga qanchaga tushdi? Sizlar hisoblab turinglar, men hammasini aytib beraman. Umumiy 3 kishi 350 dollardan горячий tur sotib oldik. Mehmonxona, transfer, завтрак lari bor. Halol ovqat topish muammo bo'lishini oldindan bilib, bagajimizga 1 million so'mlik qazi va kolbasalar solgandik. Lekin 10 kun ichida kolbasadan zerikib 4-5 marta turkcha va o'zbekcha restoranlarga kirib ovqatlandik. Har kirganda kishi boshiga taxminan 12 dollardan tushdi. Endi ekskursiyalarni hisoblaymiz. Phi Phi oroliga 50 dollar, rafting 50 dollar, Similan oroliga sayohati 100 dollar, 10 kun taksida yurish kishi boshiga 60 dollardan tushdi. Mayda chuyda ichimliklarga esa 50 dollar ketdi. Tailand qimmat joy emas, tekinga dam olsa bo'ladigan joylari ham ko'p. Misol uchun maymunlar tepaligi, plyajlardan Karon Beach, Patong Beach yoki o'sha mashhur samolyotlar tepangizdan uchib o'tadigan Mai Khao plyaji. Jami hisobda tur paketdan tashqari 10 kun dam olish taxminan kishi boshiga 370 dollardan tushdi. Anig'ini hisoblab berganim uchun bitta like bosish esinglardan chiqmasin. Xullas, 3 ta o'rtoq taxminan 700 dollardan pul yig'sa, Tailandga borib yaxshigina dam olib kelsa bo'ladi. Videoni o'sha birga bormoqchi bo'lgan do'stingizga tashlab qo'ying. Menimcha, shunaqa manzarada 10 kun dam olish kishi boshiga 700 dollardan arzisa kerak. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring.